Barchangizga assalomu alaykum. Bugun men sizlarga sedana haqida ma'lumot bermoqchiman. Sedanasiz o'zbek xalqining shirin yog'li patri, nonlari yo, somsalarini, turli tuman pishiriqlarini tasarruf etish qiyin. Undan taomlarda, damlamalar tayyorlashda, shuningdek, dorivor sifatida quruq choyga qo'shib damlab ichish ham mumkin. Ma'lumki, xamir ovqatlarni ko'p suyib iste'mol qilishimiz bois, bu taomlarning hazm bo'lishi qiyinligi sababli sedanadan ularni tayyorlashda keng foydalanamiz. Chunki u ovqatni tezda parchalab, yaxshi hazm qilishga yordam beradi va oshqozonni ortiqcha ziqishdan himoyalaydi. Sedana inson immunitetini ko'taradi va quvvatlantiradi. Payg'ambarimiz sedana o'limdan boshqa hamma kasallikka shifo deganlar. Sedana vujud energiyasini tiklaydi. Kasalliklardan yo'qolgan foydali bakteriyalarni tiklaydi. Qon bosimi, isitmani tushiradi. Hamda asab kasalliklari, oshqozon yazvasi, gijja, yurak va nafas yo'llari shamollashlarini, ayollardagi har xil turdagi shamollashlar, shuningdek, buyrak, jigar, ich ketishi, teri kasalliklari va toshmalar, isitma chiqishi, bosh va tish og'rig'i, qayt qilish nafas yo'llarida vujudiga keladigan kasalliklar, ko'z kasalliklarini bartaraf etishda qo'llaniladigan asosiy tabiiy doridir. Tanani jismonan mustahkamlash uchun ovqatdan so'ng bir choy qoshiq sedana iste'mol qilish juda foydali. Sedana yog'i ona sutini ko'paytirib, bolaning sog'lom o'sishiga yordam beradi. Qora sedana yog'i sochlarning yaxshi o'sishini ta'minlab, soch to'kilishi va sochning erta oqarishiga qarshi foyda qiladi. Sedana yog'i turli mikrob, virus va zamburug'li viruslarni nobud qiladi. Qondagi shakar miqdorini tushiradi, tomir kasalliklariga to'sqinlik qilib, tomirda tromblar hosil bo'lishiga yo'l qo'ymaydi. Ovqat hazm qilishni yaxshilab, vujudni zararlardan tozalaydi. Hamda yaralarni tuzalishiga va hujayralarning yangilanishiga yordam beradi. U allergiyani bartaraf etishda foydali. Immunitetni ko'tarib, gormonal tizimni va ruh holatini yaxshilash xususiyatiga ega. Bolalarda asab va teri kasalliklari hamda astma va allergiyada ishlatiladi. Ovqatlanishdan oldin bir choy qoshiq sedanani yanchib, ovqatdan yarim soat oldin iste'mol qilinsa, har qanday kasallikni kelib chiqishini oldini oladi. Sog'lom bo'lishni va har qanday kasalliklarni oldini olish uchun ertalab va kechqurun bir choy qoshiq ezilgan sedanani yeyishni unutmang. Qon bosimini oshishida dorivor sifatida sedanadan foydalanish mumkin. Unda sedana va kunjutni yanchib, 6 oy davomida ertalab va kechqurun ovqatdan yarim soat oldin iste'mol qilsangiz bas. Astma va yo'talda ko'krak qafasini sedana yog'i hamda zaytun yog'i aralashmasi bilan o'qalansa, katta yordam beradi. Shuningdek, ich ketsa, bir choy qoshiq sedana yog'ini bir piyola qatiq bilan aralashtirib, 3 kun 2 mahaldan ichish kerak bo'ladi. Quloq og'rig'i va infeksion kasalliklarda sedana yog'i tomizilsa, foyda beradi. Ayollarda to'lg'oq og'ir kechganida sedanani qizdirib, ustiga asal solib ichish lozim bo'ladi. Xotirasi pasayganlar uchun yolpiz bargini qaynatib, suvga asal va 7 tomchi sedana yog'i tomizilib, issiq holda yotishdan oldin va istalgan paytda iste'mol qilib borilsa, ko'zlangan natijaga erishiladi. Muolaja davrida choy va kofe ichishdan o'zingizni tiying. Shuningdek, rak kasalligida uning yog'i shikastlangan joyga suriladi. Bir choy qoshiq sedana yog'ini yangi chiqarilgan sabzi suviga aralashtirib, 3 oy davomida ichiladi. Shuningdek, dangasalikdan qutulish uchun ham undan foydalansa bo'lar ekan. Jumladan 10 tomchi sedana yog'ini 1 stakan apelsin sharbati bilan qo'shib ichsangiz, yaxshi natija beradi. Sedanani asal bilan aralashtirilgan holda iste'mol qilsangiz, buyrak va o't pufagidagi tashlardan xalos bo'lasiz. Sedana asab tizimi kasalliklari, ichki yaralar, gijja,
Ayollardagi og'riqli va anomal rak kasalliklari, nafas olish yo'llari kasalliklari, ko'ngil aynishi va qayt qilish, buyrak va jigar kasalliklari, bosh va tish og'riqlari, har xil shamollashlar, ko'z xastaliklari, yurak, oshqozon kasalliklariga davo sifatida qo'llaniladi. Organizmni mustahkamlash uchun ovqatdan so'ng bir choy qoshiq qora sidana, ya'ni kunlik normani bundan ko'paytirish mumkin emas. Agar uni iste'mol qilsangiz, juda yaxshi foyda beradi. Yana shuni bilishingizni istardimki, sidana homilador ayollarga va a'zolari, jigar, buyrak, yurak a'zolari transplantatsiya qilingan kishilarga qora sidana va sidana yog'i iste'mol qilish man qilinadi. Uni iste'mol qilinganda organizm immuniteti ko'tariladi. Bu esa jarrohlik yo'li bilan qo'yilgan o'zga a'zolarning begonalashuviga olib kelishi mumkin.